Bechora dugonam endi meni dugonajonim ko'tvaram, ko'tvaram dugonam. Haligi ko'tini bunday qilib qo'lini tiqayotgan dugonam bechora meni qanday qilib bo'lsa ham bunday qilib tintalab olaman deyapti. Ah, yordam beringlar deb chiquvdi, hech kim yordam bermaydi. Endi bunday qilib tintalashga o'tibdi. Короче, men undan uyalmayman, jinni. Jinni, жизнь ворам вечна. Auye. Короче, 2014-yili 22 mayda meni eng yaqin dugonam, o'zimni eng yaqin dugonam подстава qilib, meni sumkamga pul solib qo'yib, подстава qilib qamattirib yuborgan, короче. 241 статья, часть первой, организация это, притона, проституция другими лицами deb qamalib ketganman men 8 oyga. U paytda katta бордель im bo'lardi. Novoslobodskiyda, ой, Проспект Мира da, 905 года, Pavelецкийda, Kurskiyda и yana bitta metroda beshtamikin бордель im bo'lardi u paytda. Mercedes Smart Roadster, ikkita ikki двухместный Mercedes bo'ladi-yu. Ana shunaqada yurardim. Ana shu informatsiya berayotgan odamingdan so'rasang aytib beradi. Bosib 600 ming, 600 ming kuniga olib, там 6 ming dollar har bitta бордель dan 6 mingdan olib выпендриваться qilib, endi yoshlikda hammada mazza qilib yuradi-yu. Lekin birovni aldab, meni firmam deb chiqmaganman. Poqillatib бандитский Петербург qilganman. Bosib mashinani yurganimda svetoforda shunday ushlashib olib kirib ketishib, sumkalarimni qidirib, sumkamdan topolmasdan, cho'ntaklarimni qidirib, cho'ntagimdan topolmasdan, keyin qaytib tiqib qo'yib, понятые chaqirishib, ну, 8 oy o'tirib chiqqanman, hechqisi yo'q. Oshiqman qara evaziga so'ramasdan. Shunaqa o'tirib chiqqanman 8 oy. Butirkada o'tirganman 5 oy, yo'q, 6 oy. Keyin по этапу Smolenskga ketganman. Keyin chiqsam, cho'ntagimda bir so'm pul yo'q, bir kopeyka yo'q. Voy, rosa bo'lib bergan. Shuni aytmoqchimiding? Mana o'zing eshitib ol. Ana shu aytib berayotgan informatorlaringni pariklarini yechib rosa tepardim. Men kelsam qulfdan qochib ketishardi hammasi, so'rasang aytib beradi. Rosa urush qilardim. Tepib, ko'tiga tep-tep yurardim o'sha paytlarda hammasini. Видишь, xalqimiz oldida meni ko'tim tovoqdek ochiq, a seniki sen yolg'onchi. Xalqni постоянно aldaysan, уже senga hech kim ishonmaydi, reklama ham bermaydi. Endi kimi klipiga seni birorta inson kinosiga, klipiga biror joyga taklif qilsa, men bilamanki, o'sha odam ko't. Ko'tiga siktiradi, o'sha или bo'lmasa ko'ti beradi, или o'zingni futbolniy komandangdan hamma yoqqa gapirib chiqaman endi. Dugona, men seni gapirmayman desam, o'zing tilimni qichityapsan, e? Nima qilasan tilimni qichitib? Sen o'ylaysan, bu narsadan uyaladi deb o'ylaysan. Trans bo'lishga uyalmagan, ommaga chiqib o'zini orientatsiyasini gapirib bermagan odam boshqa narsadan uyaladi deb o'ylaysan. Voy, детский сад. Miyang rivojlanmaganda, shu o'ylaysan, ko'tim bilan hamma yoqqa erishaman deb o'ylaysan shekilli, adashasan. Hamma yoqqa ham erishib bo'lmaydi. Yana bir 3 yilmikin, всё, itga ham keraging yo'q bo'ladi. Senlarda anaqa orientatsiyangdagi odamlar tez qarib, tez интерес потеряет всем. Сначала тебе деньги дают, потом ты будешь платить, чтобы тебя трахнули.